Ey bolalar, Oh, o'g'rish qilib charchamadinglarmi bolalar? Nega? Oylik ko'tarib bersin demaymizmi? O'zi yaxshi oylik-ku. Biza borku, undan ham katta oylikqa loyiqmiz. Hop, kim aytadi boshliqqa? Men aytaman, buncha qo'rqyapsan. Shunday kiramanda borku boshliqqa. Oylik ko'tarsangiz ko'taring, agar ishdan bo'shaymiz deb aytaman. Oldinda tursalang bo'ldi. Давай, ketdik. Nima gap? Yo, hech gap yo'q. Gaplang bo'lsa gapiringlar. Voy. Oyligimizni ko'tarib bering. Bo'lmasa ishdan ketamiz. Ha. Senikini O'tkir. Yo, meniki normalni mashina yetadi oylig'im. Molla ishdan ketamiz, oylik ayoq degani uchun sizni oldingizga kirdikda. Non ko'r ekansizlar borku, oyliqqa lik qilib turib. Sen odam emas ekansan, nima deb kelishuvding? Shashib qoldim men, bosh shuni qarag'in shashib qoldim. Endi kiramanda borku, 4 kundan beri savdosi. Agar ishlamaymiz deyman. Yana sharmanda qilasan. Juma, shanba, yakshanba, dushanba kuni og'ir kun bo'ladi, shunga kalkul so'rayman. Biz gapirmaymiz. Biz gapirmaymiz. Gapirma, shuni gapirib oldinda tursalang bo'ldi. Shunday kiraman boshqa duh bilan kirib gapiraman. Aniqmi? Aniq. Ketdik. Ket. Xo'p, yana nima gap? Menga nima qarayapsizlar? Aytinglar endi dardlaringni. Kirik kirik degani uchun kirdimda, bunlar gap bor ekan. Shep, shu shanba, yakshanba dam olaylik, charchayapmiz. Bo'lmasa ishdan ketamiz. Sengachi O'tkir, dam kerak emasmi? Yo'q, menga nima dam kerak emas. Kechqurun ham qo'yib bersangiz ishlayveraman men. Shuni yosh vaqtingiz qanday urgazdek zavodda ishlayapsan borku, zo'r-zo'r gilamlar ishlab chiqarayotgan zavodda ishlayapsan. Kecha kunduz joning berib ishlamaysanmi bu yerda? Mazza nolaysizlar, non ko'r ekansizlar borku. Shunday zo'r joyda ish. Bolalar, men bir marta kechiringlar. Qo'y sen. Qara, ikki martadan borku, bunday g'uylab qarayotgan bo'lsam borku, shuni xonada gapiribdi, xonada shunday xona meni qisib qo'ydi. Ko'chada shunday gapiraman borku. Nima deymiz? Lavozim so'raymiz. Sen borku, buxgalter bo'laman deysan, sen kassir deysan, men zam bo'laman deyman. Biz gapirmaymiz lekin, endi o'zing gapirasan. Oldinda tursalang bo'l, shunday ko'chada ishlik bo'ldi. Qaraman, bo'ldi. Qara lekin. Yuringlar. Boshliq, haligi sizda bitta gapim bor edi-da. Xo'p. Bunular sizda gap bor ekan. Voy. Ha, gapir gaplaringni. Ana lavozimimizni oshirib bering, meni buxgalter qilib qo'yasiz. Men kassir qilmasangiz ishdan ketaman. Senchi O'tkir? Menga boshliq borki, lozim kerak emas. Noldan ko'tarilgan vahshi boshqacha. Non ko'r ekansizlar borku. Yo, nonko'r emas. 2-3 marta kirdilaring oldimga, bo'ldi, tushundim. Bugundan boshlab seni buxgalter, Seni kassir qilamiz. Oyliklaringni ham ko'taramiz. Rahmat, rahmat. Rahmat. Menchi boshliq, Senda hammasi yaxshi-ku. Gazini bos O'tkir. agar meni ham lavozim ko'tarmasangiz ishdan ketaman. Ketur. E? Некуда, ну и хоть куда. Половина.